Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Kuningiz omadli, barakali bo'lsin. Bugun ishxonada qiladigan avtomobilimizda Hyundai Tucson bo'ldi. Bu avtomobilga biz birinchi navbatda polni shumizolyatsiya qilamiz. Shumizolyatsiyani mana shu oldi krilodan tortib, polni hamma yog'i bo'ladi. 100% qilinadi. I undan tashqari yana mashinaga ozgina akustika yig'ilgan. I akustikani yig'ilganidan natija zo'r olinmagan. O'sha yaxshi narsalar qo'yilgan, lekin chiqarish yaxshi emas. Uşanı dara botke kılamızı, botke prosesör koyamızı, prosesörümüzü Nakamichi prosesörü boladı. İyi, o yüzden hazır nümle turganını birma bir kursdama kuzatıp duruyla. Avtomobilde şu mizeletse ki uca az yine geçin tırışı boşladık işlerini. Bir oda oldu işigimizge kalonka koyulgen, duğuk kampanyetini kalonka. Kalonkamızı Gel Avcı brendiden. Bu da Visaka institutniki o'zini shtatni joyiga o'rnatilgan. Dinamikimiz ham xuddi o'sha shtatni joyiga 16,5 santimetrli dinamik qo'yilgan, lekin o'ynaydigan difuzorning chasti sal kichkinaroq. Gel Audio'ning o'sha modeli mana shu sariq chiqqan. I orqada ham misol uchun 16,5 tali kolonka turibdi, koaksialni. Mana. Bu Fakalı Access degan modeli. Bu ham shu faqatli byudjetning seriyalaridan, lekin chiqarishi yomon emas. Endi bu kolonkalarda yetishmaydigan kamchilik nima? Kolonkalarni ovoz chiqarishi, visoki, srednyi diapazonlarni yaxshi o'ynaydi, lekin niski chistot ozgina yetishmaydi, bas bera olmaydi. Bu oldi kolonkamizda ham bas yaxshi bermaydi. Orqa kolonkamizda ham xuddi shunaqa. Bizda mashinamizda ozgina bas yetishmayapti shuning hisobiga. I bassi o'sha katta bufer qo'ymasdan bu mashinadan olish uchun sidenan tagiga JBL mana bunaqa ploski slim deydi. Slim aktivni buferlar qo'yilgan sidenan tagiga, lekin slim bufer o'zi aslida umuman buferi yo'q mashinaga qo'ysa yaxshi effekt bermaydi, g'uvillab boradi. Chunki buni baribir orqadagi obyomi katta bo'lmaganligi hisobiga o'sha bizga xohlagandagi obyomni bas bera olmaydi. Mashinani egalariga bu narsa ozgina yoqmayapti, chunki basimizni yoyilib chiroyli yumshoq bo'lib chiqmayapti. Sal g'uvillab qolgan, qanaqadir iskusni basga o'xshab o'ynayapti, sira sezilmayapti. Bagajda bo'lsa o'zini bir seda tuksunda bir yoq tarafda kichkinagina sabuferchasi bo'ladi. Hozir uni ham ko'rsataman yonida. U buferni o'zi basi deyarli sezilmasligi deyaptilar. O'shanga uni uzib qo'yib, o'rniga mana buni ulab berish uyda deyaptilar. Buni endi akkuratni chiroyli qilib yig'ishgan, yomon emas, lekin bu yoqda o'sha mashinaga qo'yilishdan maqsad ozgina bas obyomi olinishi kerak. I ovozni tozaroq chiqarish kerakligi bo'lgan. Bu narsaga erishilmaganini hisobiga hozir yana boshqatdan krizyovka bo'yapti. Endi biz ovozni hozir yaxshilash maqsadida mikrofonimizga protsessor qo'yamiz. Protsessor qo'ygandan keyin avtomatik ovozni уже chistotalari tinuvroq chiqishi boshlaydi. I har bitta kolonkamizga kerakli ovozni beramiz. Oldi kolonkamizga misol uchun o'zi o'yna oladigan darajada bassdan turib visokigacha ko'taramiz ovozni. Orqa ham xuddi shunaqa nastroyka qilinadi. Har bir kolonka, har bir sabuferga alohida individual yondashilgandan keyin protsessor orqali уже akustikani chiqarishi o'zgaradi. Endi biz ham buferdan bas yaxshi ololmayotganimiz uchun nima qilib ko'rmoqchimiz hozir? Hozir bizda bitta reshenye bor. Orqa kriloda o'zida turgan sabufer mana mana burchakda turibdi orqada. Mana shu sabuferni yechgandan keyin bitta ko'ramiz. Balki shu o'zini joyiga nimadir o'ylab toparmiz. Ustidagi shu bagajni ko'rinish qismini o'zgartirmagan holda mash turishida qanaqadir bas olish iloji bo'lsa, o'sha yerdan ham sabufer qilib turib, alohida bitta usvetchil qo'yib bo'lsa ham bas olishga harakat qilamiz. Endi uni jarayonda ko'ramiz. Agar u yoqdan o'xshabaydigan bo'lsa, shu protsessor qo'yib, mashina o'zini yaxshiroq o'ynaydigan bir holatga keltirishga harakat qilamiz. Xullas, kuzatib tursanglar, hozir birinchi navbatda o'zi shumizolyatsiya mashina yechintiriladi polni. Shumizolyatsiyani ham premium bilan qilinadi. Qanaqa materiallardan qilamiz, qanaqa bo'ladi, uni ham ozgina tushuntiraman. Undan keyingi o'sha shumizolyatsiyamiz deyarli bitib o'tgan holatda protsessor i muzikamizga e'tibor berishni boshlaymiz. Kuzatib turasizlar, bu mashina hozir o'zi bir kunda qilinmaydi, chunki ishi tez bo'ladigan ish emas. Shoshmasdan chiroyli qilib qiladigan ish bo'yapti. Endi materiallar bilan bitta-bitta tanishtiraman. Qanaqa materiallar qatlariga ishlatamiz. OK,
Ketdim. Ver. Yok, turursan bu. Turdu. Bizda ishlatadigan materiallar asosan hozirgi holatda Comfort brendidan bo'ladi. O'zi gap brend emas, STP bo'ladimi, Comfort bo'ladimi, yana qanaqa brend bo'ladi. Materialni yaxshisi bo'lsa, yaxshi bo'ladi. O'shanga iminni Comfortni yoki bir boshqa brendni reklama qiladi deb o'ylamanglar. Xo'p, hozir sizlarga prosta Comfortni primer keltiraman. O'zi hamma brendlarning materiali bir-biriga o'xshash bo'ladi. Xo'p, bu yerda Comfort brendida ko'rib turganingizdek Ekonom, Silver, Gold i Premium deb mana ajratib qo'yilgan materialda. Endi bu materiallarning nima farqi borligini birma-bir tushuntirib berishga harakat qilaman. Misol uchun, vibrizolyatsiya keladigan bo'lsa, vibrizolyatsiyalar mana hammasi qaraganda bir xil. Sizlarda savol uyg'onishi mumkin, avtomatik. Nima farqi bor? Uni hammasi bir xil. Endi o'sha nima farqi borligini ozgina tushuntirib berishga harakat qilaman. Misol uchun, arzon vibrizolyatsiyamiz fesi og'irroq bo'ladi. Undan tashqari buni yopishuvchanligi issiq havoda eriydigan, sovuq havoda qotadiganroq bo'ladi materialda sostavi. O'shani hisobiga bu arzgina narxi arzon bo'ladi ma'mullarga nisbatan. Endi ekonom klassi bu yerda mana farqi bu yerda. Falgasi yupqa o'zi ham ingichka, buni falgasi sal yaxshiroq, o'zi millimetri boshqa. I buni falgasi yana ozgina qalinroq. Buni o'zida ham ozgina narxida farqi bor bularni o'zida ham. Endi Silverga keladigan bo'lsa, silverni materiallari xuddi shunaqa yupqa qalinligi bilan yana farq qiladi, lekin orqasidagi sostavi hammasiniki bir xil. Buni sostavidagi ma'mun bilan bo'lgan farqi, buni suv sovuviga bo'lgan moyilligi bunga nisbatan ancha yaxshi. Suvda erishi, suvda qotishi kamroq. I lekin vesi og'irligi o'sha qolgan. O'shani hisobiga ozgina bundan ko'ra qimmatroq turadi, lekin baribir Gold seriyadan ko'ra arzonroq turadi. Endi Gold seriyamizani nima farqi bor? Gold muzda ham yopishishi yaxshi, suv sovuvida erimasdan, sovuvida qotmasdan xullas xususiyatini yaxshi ushlab beradi. Undan tashqari vesi ham yengil bo'lib chiqadi. O'shanda bu vibrizolyatsiyamizda farq qiladi. Endi vibrizolyatsiyadan keyin qilinadigan material termoizolyatsiya bo'ladi. Mashinada termoizolyatsiya o'sha misol uchun mashinamizni kuzovi metal bo'lgandan keyin quyoshda tursa, yozgi kunida yoki qishda sovuqda tursa, endi tasavvur qo'ringlar. Bitta metal quyoshda qizib olgandan keyin polniy pechkaga o'xshab temir bo'lgandan keyin temir issig'ini berishini bilasizlar. Salonga baribir qanaqadir suv beraveradi. Biz konditsioner bu yerdan bangillatib ishlab turamiz. Mashina ham ozgina qiynaladi, sovuq qilib berishi ozgina qiyin bo'ladi, chunki eshikdan suv chiqaveradi. O'sha suv chiqmasligi uchun mamma yopishtirilgandan keyin buni ustidan bu vibratsiyani olyapti, termoizolyatsiya yopishtiriladi. Termoizolyatsiyamizni qanaqa bo'lishini hozir ko'rsataman. Mana misol uchun termoizolyatsiyamiz STP brendidan deydigan bo'lsak, bu STP, Noisov shunga o'xshagan brendlar ham chiqaradi. Yaxshi material bu ham mana. Bu material oddiy mana pokaga o'xshagan material, lekin orqa tarafidagi klesini yopishuvchanligi yaxshiligiga qarab o'sha eng yaxshisini ishlatishga harakat qilamiz. Mashina xuddi shunaqa vibrizolyatsiyani ustidan yopishtirib qo'yiladi. Iminni biz ishlatadigan material o'sha yopishishi yomon i vesi og'ir ham emas, yopishishi yaxshi, vesi og'ir ham emas. Ham vesi yengil, ham yopishishi yaxshisidan ishlatamiz. Undan keyin o'sha termoizolyatsiya materialini yopishtiramiz. O'shani hisobiga o'sha eshigimizning ichi quyosh tushib turganda ham yozdi. Oldingi yilga nisbatan ancha issiqlikni ushlab berib to'xtatib turadi. Qishki kunida ham xuddi shunaqa yaxta bo'lib turganda mashina temirni bilasizlar qanaqa yaxlashini. Ichkariga unchalik sovuqni bermaydi. Pechkamizni har holda ancha tezroq qizdirib beradi yoki konditsionerimizni sovutib beradi. Xo'p, termoizolyatsiyadan keyin nima qilamiz? Obshivkani ochganda e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'pincha mana obshivkani bu yoqqa yechib olib qo'yamiz. Mashinaning kuzovi ko'ringanda kolonka turadi. I bu yog'ida yoki paket bo'ladi yoki qanaqadir yupqa material bo'ladi. Tashqaridagi oynaning yonidan kiradigan changi, havoni ustidagi changlarni ushlab turadigan pilnik bo'ladi. O'sha pilnik salafanmi yoki yupqa materialmi o'shani biz olib tashlaymiz. Yana o'zining holiga yopishtirib qo'ymaymiz, chunki u salafan baribir salafan, faqat changi ushlaydi. Biz shumizolyatsiya qilishimizdan maqsad faqat changi to'sish emas, ovozni to'sish, suv sovuv termoizolyatsiyasi vazifasini yana ham kuchaytirish maqsadida o'sha paketni olib tashlab o'rniga 3-sloyga mana bunaqa materialni yopishtiramiz. Bu materialimizni
boshqa vibrizolyatsiyalardan farqli bo'lib, buni vesi yengil, yana ham yengil i qalinligi ham qalin. Undan tashqari jostkis deydi, qattiq. Qattiq material, yumshoq emas, boshqa materiallarga o'xshab. I ustida falgasi ham qalin bo'lganining hisobiga yopishtirib o'tganda yirtilib ketib bir narsalar bo'lmaydi. Endi buni yopishtirib qo'ygandan keyin eshigini ichi bo'shlik bo'ladi. Bo'shlikda vibrizolyatsiya bor, ustida termoizolyatsiya bor. Teshigimizni salafanning o'rniga mana shu materialni yopganimizda eshigini ichi xuddi bir ana termizni ichiga o'xshab vakuum bo'ladi. Tashqari bilan ichkarini shunda ajratib qo'yadi. Ajratib qo'yganning hisobiga boyiga termoizolyatsiyamizdan o'tib ketayotgan ozgina issiqlik bo'lsa ham, o'sha issiqlik ma'mining hisobiga o'sha ichkariga yana ham to'siladi kirishi. Undan tashqari ovoz ham to'siladi tashqaridagi. I undan tashqari eshigimizda turgan kolonkalar bassi ham zo'r beradi. Yashilda turganda ko'rib turadi kolonka. Kolonkani orqa qismi bilan oldi qismi alohida joyda bo'lsa, orqasi misol uchun eshigining ichida, oldi salonning ichida bo'lsa, o'shani hisobiga muzikamizni basli dona-dona har bitta narsa ajralib chiqishiga katta natija beradi. Mana shu materialni o'shanga 3-chi sloy qilib yopishtiramiz. Endi obshivkamizni o'zi qovatdi, mana buni yopishtirib bo'ldik. Eshigimiz tayyor. Endi obshivka qoladi. Obshivkani orqa qismini qarasanglar, ozgina material yopishgan bo'ladi zavodskoy qanaqadir yupqa o'tiga betiga. Biz o'sha materialdan tozalab olib tashlaymiz. Mashinaga qarab cho'ntagini ichiga agar material qilish kerak bo'lsa, mana bunaqa materialdan qilamiz. Cho'ntagini ichiga bunaqa material qilingandan keyin nimadir sop qo'yilsa, taqir-tuqur ovozlardan qutulamiz shuni hisobiga. I obshivkani o'zi ham katta plastik bo'lganini hisobiga urganda taqir-tuqur bo'ladi. Shu taqir-tuqur bo'lmasi uchun uje mana mana vibrizolyatsiyani yupqarog'idan ishlatamiz. Ozgina urganda jostki bo'lsin deb obshivkamizni ham plastik effekt nimasida mana bunaqa devor sifatroq effekt berish boshlaydi jostki bo'lganini hisobiga. Endi uni ustidan keyin mana materialdan yopishtiramiz. Bu materialimizni obshivkaga yopishadi. Iminni to'liq buton qilib chiroyli qilib yopishtiramiz. O'zi bizani kuzatib boradiganlar biladi obshivkaga. Bir tekisda mana shu materialdan yopishtiramiz. Bu narsa juda ham kerakli narsa. Nimaga? Misol uchun mana bunaqa material yopishtirsa ham bo'ladi. Bu yomon emas, yaxshi yopishtirsa natija beradi o'ziga yarasha. Endi bu anti-skrip yoki simlamda ichidan o'tgan simi bo'ladi. Shu urilganda ovoz chiqarishni oldini oladi. Lekin bunda ne to'liq anti-skrip sim urilishi, tashqaridan kelayotgan yana qolib ketgan ovoz yoki eshigining ichida hattoki yana oynani ko'targanimizda viz-viz qilib chiqadigan ovoz bor-ku, o'sha ovozni ham mana material yopishgandan keyin ichkariga kirgizmaydi. Jim bo'lib qoladi mashinaning ichi. Bu normallik seziladi. Ko'pchilik sezilmaydi deb o'ylaydi. Normallik seziladi mashina effekti. Misol uchun boshqa materialdan qilib yurganlar ham qilib ko'rgan bo'lsa, o'zi uchun anu mashina bilan bu mashinani eshitsa, sirasi natijasini sezadi. Bekorga buni boshqa katta davlatlar, Rossiya misol uchun, Amerika obshivkalarga yopishtirib tavsiya qilishmaydi. Yoki Jakarta mana misol uchun Tailandlarda ham mashina materialdan polni obshivkaga yopishtirishadi, obligatoriy. Oddiy material qilishmaydi. Iminni akustika yig'ganda ham katta natija beradi. Biz ham o'sha o'zimizdan rivojlanganroq davlatlardan qarab shu narsalarni qilish boshlaganmiz. Mana ancha yildan beri olib kelyapmiz. Natijasi juda ham zo'r. O'shanga shu mizolatsiyamiz premium deyiladi. Mana shunaqa narsalarda ozgina farqi bor. Bu narsalarning narxida ham normalning farqi bor. Misol uchun materialimiz juda ham anunga nisbatan qimmatroq turadi. Endi bu materialni ham o'zi arzon qimmati bo'ladi. Mana buni qaranglar. Agar bossak mana millimetrgacha pachoq bo'ldi. Bu hech qachon obshivkani zazor qilib qo'ymaydi. Obshivkamizni yopdik, tasavvur qilinglar. Bunda bitta joyi ezdi kuzovni. Shu ezgan joyi mana zazorsiz bo'lib qolib ketaveradi. Kerak joyi chiqaveradi yana. Endi bu materialni o'rniga agar arzon materialdan ishlatsa, bu yerda ekonomni ham turibdi, e'tibor bergan bo'lsalar, shunga o'xshagan material. Bu material oddiy gubka uje mana. Bu gubkamizni bosganda mana endi sizlarga videoda ko'rsata olmayman, test chiqqanda hisobiga. Bosganda anunga o'xshab millimetr bu pachoq bo'lmaydi, ozgina qalinroq bo'lib qoladi. Bu gubkani qilsa, ozgina zazor qilib qo'yish mumkin. I bu gubkamizni cho'ziluvchanligi anunga o'xshagan bo'lmaganligi uchun o'tib-o'tib yirtiladi, baribir unaqa chiroyli, sifatli chiqmaydi. Ovoz yutish xususiyati ham mamunga o'xshagan emas. Mana materialim xuddi shu materialdan faqat relief yo, buni ham shu ba'zi joylarga ishlatsak, xuddi mana shu bergan natijani beraveradi. Deyarli bir xil narsa. Endi tarpetkamizni tik qismi tashqaridan keladigan ovozni ham olish uchun shunga o'xshagan material ishlatamiz. Mana mana materialimiz. Bu ham xuddi shunaqa yupqa bo'ladi, bosganda. Lekin ozgina
materialni sostavi boshqacha. Buni imin o'sha tarpetgan tik qismi, motorning ichasidan kelayotgan ovozdan to'sish uchun brend o'zi tavsiya qiladi. Endi bitta eshikni sizlarga tushuntirib berdim. Hamma joyini tushuntiradigan bo'lsam, videoyimiz juda ham cho'zilib ketadi. O'zi vaqtingizga rozi bo'linglar, ozgina erimga tushuntiraman. Xuddi shunaqa patalonni o'zini, polni o'zini, har bitta detalni o'zini materiallari bor, shunga o'xshagan o'sha narsalardan foydalanib, eng premium, eng yaxshi, sifatli ham yengil materiallardan ishlatamiz. Mashinamizni polni shumizalatib qilganimizda taxminan 65 cha borsa 70 kilo qo'shiladi. Undan oshmaydi 100%. Chunki materialni olib kelib, vesini o'lchab, tekshirib ko'rganmiz. Kuzatib tursanglar, ishni boshlaymiz, o'sha hozir gapirib bergan narsalarimni jivoy o'sha jarayonda, xudo xolisa, eshikda bo'yotgan ishni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Mana orqa qismini ochib oldik mashinani, sabufer turadigan joyini, buferimizdan turishini qaranglar, juda ham chiroyli rishenya qilishgan. Mashinaga bo'yish turgan joyiga alohida mana yashil yasab imkon qadar bas olishga harakat qilingan. Mana shtekerni uzib qo'ydim, o'ylasangiz yetish boshlaydi. Biroz uzib qo'yishgan edi naryoqdan biz yana joyiga ulandi bu. Endi basni berishi qanaqa deganda basni abiyomi sal kamroq, lekin haqiqiy yumshoq toza basni beryapti. Ana slim buferimizdan ko'ra tuzuqroq. Endi buni mana yonida teshigan bor ekan. Hafta havo kirib chiqyapti. Nima qilsa bo'ladi deganda endi bizda bir ikkita variant bor. Shu yashini o'zgartirmasdan bu kolonkani o'zini boshqa kolonkaga qo'yib ko'rish mumkin. Agar unda ham yaxshi bo'lmasa, yana bitta variant bor. O'zini kolonkasini qoldirib turib, ozgina usiritlar orqali buni kuchaytirsak bo'ladi. Agar kolonkamiz ko'tara olsa, ozgina mashinasi qo'shiladi. Yoki bo'lmasa, boshqa kolonka bilan usiritlar ishlatsa ham bo'ladi. U ham bitta variant. Xullas, 2-3 xil variant qilib ko'ramiz, eng ma'qulini qilishga harakat qilamiz. Chunki o'zini joyidan baribir bo'shayotgandan ko'ra imkon qadar foydalangan yaxshi. Baribir buni hozir yechamiz biz orqa tarafiga vibratorga yopishtirish uchun. Sraz yechib, vibratorga boshqa kolonkalar qo'yib, eshitib ko'rib, o'sha eng ma'qul rishenani qilamiz. Kuzatib tursanglar, nima qilishimizni ko'rsatamiz. Mana sabuferimizni yechib oldim. Buferimizni 16,5 santimetrli standart, lekin magnitli sistemasi katta ekan, o'ziga yarasha baqotgina ishlangan. Endi necha ohmligi, necha vatligi noma'lum bizaga. Hozir buni testerda o'lchab, ozgina bilib olamiz. Shunga yaqinroq mana shunda bas berishi mumkin bo'lgan dinamikka qo'yishga harakat qilamiz. Mana yashigimizni ichki ko'rinishi ichiga yaxshi qovur qilib berilgan mana joski bo'lish uchun. Bu yoqda mana havo chiqib ketadigan porti ham tepaga qarab qo'yilgan. Bu yoqqa manimcha 16,5 santimetrli dinamiklar o'zi tushadi, joyi cho'tki ekan. Hozir boshqa bir ikkita kolonkalarni ham qo'yib, endi eshitib ko'ramiz qaysi biri yaxshi chiqar ekan. Mamitni oldin qo'yilgan usitchilda mana Helix usitchil 4 kolonkaga qo'yilgan ekan. Bu yoqda shtatning usitchili bor ekan mashinani. Shtatning usitchilidan o'sha basovoy ovozni iminni olib, zavodskoy sabuferi qirqib, mamma slim sabuferiga ulab qo'yilgan ekan. Hozir biz slim sabuferni o'chirdik. O'rniga usilitsil orqali shu orqa o'zini zavodskoy sabuferini uladik. Muzgani chiqarishi, lekin iminni bassi juda ham o'zgardi, katta abiyon paydo bo'ldi. Xullas, qo'yib eshitib ko'ramiz mana. Bu fermizani boya zavodskoy holatini eshitib ko'rdinglar, qanaqa chiqarayotganini taxminan o'ynashi xodlardan ham bilinyapti. Endi bu fermizani o'zi mashinisti kuchli ekan, lekin nimagadir zavod 50% kuchini ham ishlatmagan buni. Usiritil slabiy qo'ygan. Xullas, usiritil qo'yganimizni hisobiga bu fer сразу mashinani o'ynashi boshladi. Bu fer o'ziga ham nagruzka tushmayapti. Bu
Bunga usetni qo'yib kuchaytirib yubordinglar, ertaga kuyib qoladi-ku degan savol tug'ilishi mumkin. Yana ham baland qilsa balki kuyib qolar, lekin bu hozirgi qo'ygan uringimizda, bu fermimizda bemalol o'ynayapti, basimiz juda ham zo'r bo'ldi. Mana muzikani qo'yamiz. Xudini ko'rib bilsanglar bo'ladi, endi sizlarga bas baribir eshitilmaydi. Chunki bas nima deydi, sizlar nima eshitasizlar, telefon orqali peredat qilib bo'lmaydi, prosta xudidan bilsangiz bo'ladi. I sizlarga eshitilayotgan ovoz mikrofonni to'silganini hisobiga bas orqali mikrofon to'silib qoladi, g'uvillab chiqishi mumkin, lekin o'zi g'uvillamayapti, toza bas beryapti. Krilo ham ozgina zirillashni boshladi. Zavodda hayotda zirillamaydi krilolar. Parada ham zirillash bor. O'sha bassi kuchayganini hisoblaymiz. Endi bunga usetil qo'yib turib, yaxshi bas olsak bo'lar ekan, bilib oldik o'zimiz uchun. Ana sizdan tigirli buferni bitta ulab ko'ramiz. Уже o'ynamayapkan de bo'yapti, to'g'risini aytaman. Umuman o'ynamayapti deyarli bu bufer. Mana zavodsi qo'yi hozir. Xuddi bagajga bir kichkinaroq edifer buferlari bor. Normalni bas beradigan. Shunaqa bas beryapti mana shtatmiz. Xuddi ozgina mana yashini ukriplat qilamiz. Baba plastik effekti bor. Buni ustidan polni yuvrizolyatsiya qoplaymiz. Jo'sk beramiz yashiga. O'shani hisobiga hozir yana ham yaxshiroq chiqadi basimiz. Endi hozir zavodskoy baribir holati turibdi. Xullas, yashini usilit qilamiz, ustidan polni vibrizolyatsiya qilamiz, ichidan ham ko'ramiz, yumshoq material tiqarmiz balki yana ham obyomini oshirish uchun. I bu bas yana ham yaxshi bo'lsa bo'ladi, lekin yomon bo'lmaydi. Xudo xolasa, mashinaning o'zi bilan zo'r basga erishdik. Xudo, mana shuna qilib turib endi ulaymiz. Kolonkalarimizni ham bitta ko'rsatamiz. Kolonkalarni umuman uzib qo'yildi mashinada. Mana fakal kolonkasi turibdi orqada akses. Ovozi zo'r beradi kolonkalarga gapiyo. Endi bas yo'roq kolonka. Hozir mana buferimiz zo'r ishlagani uchun endi bu kolonkalarni o'zi qolsa bo'ladi. Faqat shu bitta yoqmagan joyi, mana bu tigiga MDF qo'yib qotirishgan ekan. Suv temidigarroq ichkariroqda bo'lganini hisobiga mayli unchalik zararli emas, turursa ham bo'ladi. Lekin agar unga shu plastikli podium qo'ysa yana ham yaxshi bo'ladi. İyi, mana qaranglar, MDF'ga qotganini hisobiga. Qanaqa ko'rinmoqda sizlarga bilmayman. Hozirgina kolonka qishaygan, kolonkani korzinasi yumshoq bo'lganini hisobiga. Bu hozirgina qishuvli qilgan mana simon o'tganini hisobigami bilmayman. Xullas qishuv bo'lib turibdi kolonkamiz. Endi buni baribir kechib boshqatdan qotiramiz yaxshilab. Bu uzoq vaqt ishlagandan keyin baribir kolonkani sentrovkasi yo'qolishiga olib keladi. Ko'ramiz. Balki mana bu podiumni olib tashlab plastikli podium qo'yarmiz, tekis bo'lib turadigan jo'ski podiumdan. Xullas, kuzatib turinglar. Endi mana muzikani bilib oldik, yechimini shum izolyatsiyaga kuch tashlaymiz. Avtomobilimizdan obshipkalarni yechib oldik. Endi mamma qismini ochishimiz kerak. Bu yerda ko'rayotganingizdek, boya paketni aytdim, paket yo'q ekan, bu buni katta plusi. Buni hisobiga bu yana ham yaxshi qiladi. Biz bu plastikni yana ukriplat qilamiz, mana borib kelish yo'qolish uchun vibrizolyatsiya qilamiz. Hop, buni hozir ochamiz, qanaqa ochilishi menga ham hali topishmoq yengilik. Lekin o'sha boshqa mashinalarda bor shunaqa holatda bo'lgan. Shunga o'xshab ochilsa kerak taxminan. Mana mana bo'ltlarni bo'shatamiz. Bularni bo'lga qilgani bitta plus ekan. Misol uchun Mercedeslarda zaklovka bo'ladi. Zaklovkani teshib chiqarib, keyin yana zaklovka qilish kerak. Mana bu shu tarafini qo'yiladi. Xullas, endi mana bo'ltdan ochamiz. Bu manimcha oynani mexanizmi bilan birga bu yoqqa chiqib keladi hozir. I ichiga mazza qilib vibrizolyatsiya yopishtiramiz. Teshikni qarang, qotdi. Xullas, yechishni boshlaymiz. Buni polni bo'shatib oldik. Biz oynani mexanizmdan ajratishimiz uchun mana bu zaglushka bor ekan. Shu zaglushkani to'g'risiga endi oynani tushirib turib mana shundan bitta bo'lti bo'shatsak, keyin oynamizni tepaga ko'taramiz. Mana bu narsa bu yoqqa chiqib keladi. Endi oynani ko'tarish uchun biz
knopkalarni joyiga qilib olishimiz kerak bo'ladi. Mana archivkamiz ana. Qismini ham yechib oldik. O'sha aytganimizdek bo'ltani bo'shatdik. Undan tashqari yana 1-2 ta narsasi bor ekan. Nomimizsam. Birinchi bu yoqqa o'tib, keyin orqaga qaytgan ekan. Xullas, mutlitsilarni chiqarib oldik. Shu o'ylaganimizdek chiqib keldi. Mexanizm bitta bo'ltini bo'shatdik. Mana mexanizm hammasi shuni o'zida. Bu yoqda endi bitta oyna qoldi. Mana bu oynani ko'tarsak, mana kuzovimizni shundoq ko'rinib turibdi. Mana kuzovdagi zavodskiy shumkalarni ko'ryapsizlar. Ozgina mastikami, nimadirga o'xshagan narsa qilib qo'yibdi, lekin qolgan joyi bo'm-bo'sh oddiy tuniki bo'yapti. Endi bu yoqqa vibrizolyatsiyani cho'tkiga qilib yopishtiramiz, termizolyatsiya yopishtiramiz. Mamma plastik o'zini jo'stki bo'lishi uchun bunga vibrizolyatsiya yopishtiramiz. Keyin chiroyli qilib yig'amiz. Mana eshigimizning ichiga birinchi sloy vibrizolyatsiyani yopishtirib oldik. Vibrizolyatsiyani yopishtirganda, mana bu chetlariga taqab bandaq narsalar ustiga chiqarib yopishtirilmaydi. Ozgina mana joy qoldirib yopishtirsak, bu yerda suv oqishi bor, oynadan tushib, o'shanda suv orasiga kirib qolib ketmaydi. Oqib to'g'ri o'zini chiqadigan joydan chiqib ketadi pastdan. O'shanga vibrizolyatsiyadan maqsad eshikning vibratsiyasini olish. Kerak-kerak emas joyga yopishtirib tashlaganning foydasi yo'q. O'shanga kerakli katta qism joylarga yopishtirdik mana. Yon qadar qo'l kirguncha mana tepalari bilan bo'ldi. E ustidan valik bilan yaxshilab, eng asosiy narsa o'sha orasida havo qoldirmay, mana valik bilan o'tib chiqish. Yaxshilab mana valikni abrabotka qilindi. Ana endi buni ustidan ikkinchi sloy materialni qoplasak bo'ladi. Mana ikkinchi sloy termoizolyatsiyani ham qoplab bo'ldik. Vibrizolyatsiyani ustidan polni qoplandi. Bu materialni yopishtirgandan keyin endi kuzovdagi metaldagi suvli bu yoqqa urmaydi. Xudo xolisa. Chiroyli bo'lib. Eshikning ichidagi montaj ishi bitti. Endi plastik qismiga ozgina vibrizolyatsiyali joylarga yopishtirib, keyin sekin yig'ib yuborsak ham bo'ladi. Old eshigimizni ham mana yechib qo'ydik. Old eshigida darajada o'sha ozgina orqada bordagi vibrizolyatsiya ham yo'q ekan. Mastika qilingan edi orqada ko'rgan bo'lsangiz. Oldi umuman hech narsasi yo'q. Faqat tuniga o'rib turibdi mana. Bu yoqni ham hozir mushni qoplaymiz. Xudo xolasa ham yengil, ham zo'r bo'lib chiqadi. Tarpetka qismini polni yechib oldik bu yoqqa. Ichida mana mayda chudasi rosa ko'p ekan. Bularning endi hammasini o'sha ovoz chiqadigan joylarini bitta-bitta e'tiborga olib, o'rab chiroyli qilib chiqilinadi. Vibrizolyatsiya, zuk izolyatsiyalar qilib, materialni qoplab, keyin tarp etgani ham tayyor bo'lgandan keyin yo tarafda joyiga tiqib yig'ish boshlaymiz. Hozircha mana bu yoqda normal ish kutyapti. Mana sabuferimizni ham yechib oldik. Endi orqaga do'stib ochildi mana krilonning ichiga. Krilonning ichiga zo'r qilib yopishtirish kerak. Chunki hozir buferimizni bassi normalni beryapti. Vibratsiya zo'r bo'yapti. Shu vibratsiyani bo'lganda dirillamaydigan qilib endi mana shu joyiga yaxshi e'tibor berish kerak. Biz hamma yog'iga ham beramiz-ku, bu yog'iga asobiy parfod qilinadi. Yashikning ustiga ham menimcha zuk izolyatsiya qoplaymiz. O'shanda basimizni yana ham chiroyli ortiqcha taqir tuqursiz. Chiroyli chiqarib beradi. Bu yo tarafimizni mana krilonga ichiga do'stib bor bo'ldi ham faqat sal kichkinaroq. O'shanga bo'lay-bo'lay qilib bo'lsa ham vibrizolyatsiyani ichkariga imkon qadar kirgizib, valik bilan abrabotka qilamiz. Polni o'zi mana polni sochilgan. Bu yoqni ham hozir artib, tozalab, birinchi sloy vibrizolyatsiya ustidan qora karpet materialini imingni mana shu bagaj pol qismiga qoplaymiz. Mana bu kolesning arkalari bo'lsa, bularga ham vibrizolyatsiya yopishtiramiz. Zavodskiy mana. Zuk izolyatsiya qilingan har holda yo'lmas ekan. Buni olib turib, tigidan vibrizolyatsiyani yopishtiramiz. Keyin ustidan ikkinchi sloy yana qoplaymiz, keyin yana bu narsani o'zini joyiga taqamiz. Xudo xolisa balon tigidan otilgan suvlar, toshlarning ovozi ham ancha to'silib, zo'r bo'ladi. Mana men inamarka bo'lsam, shu izolyatsiya любой mashinaga kerak. Eshiklarni ichini o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Qanaqa ahvoldaligini.
qilgandan keyin qanaqa ahvolga kelyapti. Bu yerda 100% muzika ham, tashqaridagi ovoz ham, suv ham, hamma narsaga katta effekti bo'ladi, xudo xolasa mana. Bagajni ham mana hozir skelet holatida ko'ryapsizlar, xudo xolasa. Kuzatib tursanglar, qilib bo'lingandan keyingi holatini ham ko'rsatamiz. Safirimizni yaxshigina polni mana kattalarning akustikiga tayinlab oldik. Birinchi bu navbatda bu buferni yechib olib, ichkari plastik qismiga o'sha ovozni объёмныйroq qilish uchun o'sha yumshoq materialdan yopishtirib tiqib chiqdik ichiga. Ichini to'ldirib tiqib qo'ymadik, prosta o'sha plastik jaranglashini oladigan qilib, o'sha ichiga yumshoq material tiqib. Undan keyin ustiga polni vibrizolyatsiya qopladik mana bu yerda ozgina ko'rinmoqda o'sha joylarda. Vibrizolyatsiya qoplagandan keyin bu yashin o'sha plastik effekt yo'qoldi 100%, xudo xolasa. Jo'ski bo'ldi, og'ir ham bo'ldi ozgina. Ustidan zvuk izolyatsiya ham qo'yardik. Zvuk izolyatsiyadan keyin o'sha dishni tirillash, qaltirash ovozlari umuman bo'lmaydi. Xudo xolasa, mana shu buferimizning o'zi normalni bas o'yna beradi. Mana endi buni mashinani krilo qismini qilib bo'lgandan keyin joyiga tarsib taqamiz. Fazometr qismlari ham ochib qoldi o'zidagi bo'lib. Mana ichiga qilingan materialni ham bir ko'rsatib qo'ya qolay. Mana ichkarida ham ko'rinmoqda. O'sha yumshoq paxmo sifat material qilindi. Shunaqa material qilinsa yashini o'sha jo'zkisini olib beradi. Mana mana bunga o'xshagan narsa. Bundan havo o'tadi, lekin jaranglash yo'qotadi. Ichkaridagi qattiq devorlarga urilgandagi jaranglash yo'q bo'lgani hisobiga basimizga yana ham yumshoq bo'lib chiqadi. Orqa kolonkalarni o'sha MDF podiumlarni almashtirishga qaror qildik. Chunki bundoq qarasa yaxshi qotmagan ekan MDF o'zini. Birinchi plastikka qotirib olishgan. Keyin bu yoqqa kolonkani qotirishgan. Birinchidan samarasida kalta, ikkinchidan mana chala qotgan, yorilib ketgan. Xullas, ishmas. Buni zo'r qilish uchun bu narsani yechib tashadik, o'rniga o'zimizni podiumdan qo'ydik. Printerda yasalgan podiumni tigiga mana yumshoq materialdan yopishdi. Orasidan umuman havo kirib chiqmaydi. O'shani hisobiga tinim ovoz bo'ladi. Hozir mana bu tigani yopishtiramiz, kolonkani qo'yishdan oldin. Keyin bitta o'rnatamiz. Mana kolonkamizni simi ham ana qalin sim bo'lgan bilan ichi tufta sim bo'lgan uchun titilib uje uzilib ketib turgan ekan. Mana yaxshi 075 uz kabelli simidan qo'yildi. Bu sim ancha nadejniy sim. Toza mis. O'zimizda chiqadi. Xo'p. Xullas shundan o'tkazib yubordik payka qilib, yaxshilab boshqatdan mana endi bu yog'ini ham ulab qo'yamiz. Bu yog'ini ham bir narsalar qilib tashlashgan ekan. Shunda chiroyli qilib tegi narsa qo'yib qotiramiz hozir. Plotniy bo'ladi, xudo xolasa, mana uje boshqa narsa. I simini ham yaxshilab ulaymiz. Keyin mana obshivkani o'tiga betiga ozgina vibrizolyatsiya yopishtiramiz bu tarafga. Shu bilan ustidagi obshivka qismini zvuk izolyatsiyasini yopishtirib olib, yig'ib olsak tayyor bo'ladi. Oldi eshigini ham podiumini manimcha almashtirsak kerak. U yerda ham mashinaga o'xshagan holat bo'lish kerak, hali unga yetib bormadik. Hozir bularni qilib olib, oldini ham tekshiramiz. Avtomobilimizda kechagi ishlari mana bitdi. Bugun yana ikkinchi kun ishlarni boshlaymiz. Kecha qilingan ishlar mana 3 ta eshik polni ishlar bilan yig'ildi. Kolonkalarni ko'rdinglar, chiroyli qilib qotirdik. Bitta eshigimiz qolgan. Mana kolonkalarni hammasini podium bilan orqa oldi tarafidan shu kubkaga qo'yib qotirdik. Havo aylanmasdan mamitdan firillab tushib ketishmagan hisobiga muzikamiz yana ham tiniq, dona-dona chiqadi. Mashinamiz ana bagaj pol qismi ham bitgan. I krilon ichiga ham mana vibrizolyatsiyalab yopishtirib qo'yildi. Bu yoqqa sekin sabuferni qo'yib yursa ham bo'ladi. Mana bu yoq taraf krilon ichiga ham o'sha imkon qadar qo'l kirguncha yopishtirilgan. Hali valikda endi o'tiladi, valikda o'tilmagan. Bugun xudo xolasa mana bagajni pol qismini ikkinchi sloy materialni qoplaymiz. Sabufer joyiga o'rnatamiz. Kuzatib tursanglar birma-bir ko'rsatib turamiz. Mana mashinamizni pol qismi ham shu izolyatsiyasi bitdi. Endi mana ustiga kavralar materialini yig'ib yuboramiz. O'sha
pol kısmı hem oddiy tunika bo'lib turibdi. Tunikaligini hisobiga shunday yerdan kelgan ovoz vibratsiya mana shu yerda qaltirab jillab turadi. Hozir biz vibrizolyatsiya polni yopishtirdik ustidan ikkinchi sloyga mana materialdan qopladik. Bu ikkinchi sloy material. Birinchidan o'sha qaltirash shazgini olib beradi yana. I ikkinchidan termizolyatsiya vazifasini o'tiydi. Poldan asfaltdan chiqqan suli, misol uchun yozda yomon suv ko'tariladi bilsanglar. Shu suli mana shu material hisobiga salonga kirishi ancha to'siladi. Mana o'zi zavodskoy mana bunaqa materiallarni qoldirgan o'rtada. Mana buni qo'yishdan ham maqsad shu iminni gulishtilni atrofidan chiqib o'tgan. Mana mana shundan gulishtil o'tib ketgan. Suvlikni ozgina o'sha bersin degan maqsadda qo'yilgan. Lekin endi bu masjid o'zida. Biz mana polni hamma yoqqa yopishtirdik buni. Polni yopishtirilmagan joyi qolmadi. Buni hisobiga endi ancha yana termizolyatsiyasi ham zo'r bo'ldi. I vibrizolyatsiya ham qilingan hisobiga qaltirash ham ancha kamayadi. Mashinanchilik shov qildi, ancha yo'q bo'lib ketadi. Tarp etgani ham har bitta detalni alohida alohida qilib yig'ib qo'yildi. Endi sekin mana kolonkalar ham qo'yib qo'yilgan. Muzika qismini harakatini boshlaymiz. I bu yerda mashinamizda stoykalarning rangi mana patalon rangi bilan bir xil edi. Iminning orqani stoykalari qora rangi edi. Orqaniki qora, boshqa stoykalar oq bo'lgani uchun mijozimizga yoqmagan ekan, o'shani orqaniki bilan bir xil qilib qora qilib beringlar deyshdi. Mana mana bitta stoykasidagi rang qora edi. Bu yo'llaniki mana oq bo'lgani uchun bularni ham o'sha orqa bilan bir xil qilib qora qilib boradigan bo'ldik. Patalo o'zi ichkaridan qaraganda ko'rinadi, lekin stoykalar tashqaridan ko'rinib turadi. Faqat oldiniki oq bo'lib ko'rinib turgani yoqmagan ekan. O'shanga uni ham qoraga bo'yab beradigan bo'ldik. Xuddi o'zidagi qilib materialni qora qilib beramiz. Kapot qopqoq qismiga ham vibrizolyatsiyalar yopishtirish boshlangan. Mana bitta kadagi qoldi. Uni ham yopishtirsak, ustida o'zini obshivkasi bor, zavodskoy o'sha obshivkani yig'ib o'ramiz. Hyundai Tucson mashinamizda ancha ishlar bitib qoldi. Lekin juda ham o'ziga yarasha murakkab ishlar bo'ldi. Shu izolyatsiyamiz polniy bo'ldi mashinani. Eshiklarini ochilib yopilishi, ichida o'tirgandek ashyoni, boshqa ashyoni yo'lda ham zo'r seziladi, xudo xolisa. Ha, bu yerda o'zlarida turgan Helix usilitel qoldi. Mana radnoy usilitel. Radnoy usilitelidan visokilarga alohida ovoz chiqargan, mana visokilarga. O'sha visokiga radnoy usilitelidan chiqayotgan ovoz qoldirilgan ekan o'z holida. Biz uni uzib turib, protsessorga uladik. Protsessordan bizda usilitelidan ovoz chiqadi, через usilitel oldi kanaliga mana usilitelidan chiqishidan oldingi holatiga ulab yubordik. O'shanda 35 nominal mana pechalkalarga bemalol ulandi, o'ng chap oldi kolonkalarni kanaliga. Undan tashqari srednik kolonkamiz bor edi, bu ham past aytayotgandi juda ham. Uni ham balaroq qilish maqsadida alohida olib kelib shu protsessorni yana bir usilitelni kanaliga uladik. Bu ham protsessor o'zini usilitel orqali ishlayapti, tarp etgan kolonka. Hop, protsessorimiz ana o'zi bu yoqqa joylashdi, mana hali ichkariga tiqib olmadik, mana endi tiqib o'ramiz. Mana mana shu holatda. Hozir mana mana bitta joy bor ekan. Mana mana shu joy bor, ko'rayotgan bo'lsanglar, shu joyga joylashtirilgan bo'ldi. Ozgina atrofida havo aylanib, bemalol o'tib turadigan joy, qizib ketmaydi. Protsessorni o'sha yerga tiqib o'ramiz, simini chiqarib qo'yaveramiz, nastroykan simi. Любой payt olib nastroyka qilsa bo'ladigan bo'ladi. Endi bu tarafga Nakamichi usilitelni qo'yib yubordik. 2 kanalli 275 buni low pass filtrini yoqib turib, subwoofer uchun ishlatdik. Ovoz sim bilan kirib, sim bilan chiqib ketdi. Shtatni subwooferni ko'rganingizda stills bilan chotki qilib orqasiga yig'dik. O'zini stillsini yana ham kuchaytirib, shunkalarini zo'r qildik. Bassi juda ham mo'shni yumshoq beryapti. Hop, hozir mana uzib qo'yganman. Ishlamayapti hozir. Nastroyka holatida. Bizga xalaq bermaslik uchun o'chirib turamiz. Endi biz protsessor orqali, protsessorni nastroykasi orqali har bitta kanalni alohida o'chirib yoqib, bitta-bitta nastroyka qilib olamiz. Oldi kolonkalar mana bu orqa kolonkalarimiz. Har bitta kolonkani o'ziga to'g'ri keladigan gertslar bilan nastroyka qilinyapti, srezda qilib. Oldi kolonkalarimiz misol uchun 100 gerts bilan o'ynayapti. Orqa kolonkamiz
bemalol 63 Hz ko'targani uchun 63 Hz qo'ydik. Oldida JL audio turgan edi. Orqada Focal Access turibdi. Focal Access 63 Hz da normalni o'ynayapti. Qiynalmayapti, chiroyli chiqaryapti. Mashinamizni o'zini zvukiga keladigan bo'lsak, ovozimizni 45 gacha ko'tarilyapti. Bizni 45 gacha ko'tarsak, lekin o'sha 40 dan keyingi bo'lgan 5 ovoz o'sha kachtivasiz chiqyapti. Mashinani o'zida bu zavodskoy mikrofondan chiqayotgan ovoz. Shuning uchun maksimalni gromkisti 40 balandligi mo'ljallab nastroyka qildik. Eng oxirgi balandlik 40 bo'ldi. 45 qilsak ham bo'ladi, prosta kachtiva yo'qoladi, lekin 40 balandlikning o'zi gromkistini zakonli qildik. Undan ma'lumki ortiq balandlik kerak bo'lmaydi mashinada. Equalizerlar hammasi 0 turadi bu yerda. Hamma equalizer mamyoni o'zidan nastroyka bo'ladi. Xudo xolisa, hozir mana asosiy bazaviy nastroykani qilib olindi. Endi ikkita CD-ni taqamiz, protsessorlarni joyiga tiqamiz. Hammasi qo'yilgandan keyin shofer tarafga o'tirib turib, shofer taraf uchun alohida santimetr bilan o'lchab, ikkita pechalkani uzoqligini, kolonkalarning uzoqligini alohida kirgizib chiqamiz orqa kolonkalarni. I mana bitta santimetr nastroykasi bor. Xo'p. Nakamichi protsessorimizda santimetr nastroykasi mana mana shu bo'lish kerak. Xuddi mana shuning o'zi ekan mana. Hop, bu yerda mana bitta o'lchami boshqa o'lchami turibdi. Biz mana santimetrga o'tkazamiz. Bu yerda inch, ms har xil o'lchamda turibdi. Bizani regionda mana santimetrga o'rganganmiz, santimetrda nastroyka qilib chiqamiz. Masalan, uchun oldi kolonkamiz chap tarafi oldi necha santimetr quloqimizdan uzoq bo'lsa, 3 santimetr kirgizamiz. Har bitta kolonkani santimetr to'g'ri kirgizilgandan keyin ovoz uje bir yo tarafdan bizga baland kelmaydi. Imingni o'rtadan stabilni chiroyli mana mash o'rtadan ham emas. Mash mashinada o'tirganimizda aniq bir kolonkadan quloq urmaydi. O'rtadan tiniq bo'lib kelib turadi ovoz. Xuddi bir oldida sahnada eshitilayotganga o'xshagan ashushenya bo'ladi. Bu santimetrlarni kirgizgandan keyin shu holatda qolmaydi. Eshitib turib ozgina o'tini betini o'zgartirib quloq bilan eshitib yo'q nastroyka qilinadi. Xudo xolasa mashinamizda deyarli bitib qoldi. Stoykalarni ham qora rangga bo'yab qo'ydik. Mana bu stoykalar, bu stoykalar qora rang bo'ldi. Chunki mana ham orqadagi stoykalar qora rang, ko'rayotgan bo'lsanglar mana. Xuddi mana shu bilan bir xil qilib, mamyodagi stoykalar, mana bu stoykalarni ham bo'yab yubordik. Xudo xolasa, hozir stoykalarni taqamiz, ikkita sizni ham taqamiz. Keyin santimetr nastroykasini bitta qilib yuboramiz, sahrangiz qilamiz. Mashinamiz nihoyat tayyor bo'ladi. Xudo xolasa. Va nihoyat avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Oxiriga mana santimetr nastroykalarini qilib qo'ydik. Ovoz mana shu o'rtadan sahna bo'lib chiroyli bo'lib kelyapti. Hatto orqa kolonkalarning ovozi ham mana shu yerdan kelyapti o'rtadan. Mashinani mana ko'rganingizlar deb polniy shumizolyatsiya qildik. Mana bu stoykada bo'yaldi, mana bo'yab qora qilib taqib qo'ydik, uje tayyor qilib. Xuddi o'zidagi matoga qora bo'ldi, chiroyli bo'ldi. Zavodskoy bilan bir xil bo'lib chiqdi. Polniy shumizolyatsiya bo'ldi. O'sha eng zo'r premium materiallardan mashinani uje eski holati bilan hozirgi holatini solishtirib bo'lmaydi. Haydaganda juda ham zo'r. Akustikamizga kelsak, o'sha bu ham narxiga juda ham zo'r bo'lib yig'ildi. Basimiz ham o'ziga yarasha me'yorda chiroyli chiqyapti. Xullas hamma narsasi chiroyli bo'lib chiqdi. Endi mashinani bitta tozalab turib, egalariga topshiramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib qilib beramiz. Kanalni kuzatishda davom etinglar. Shunga o'xshagan qiziqarli ishlardan qo'yib turamiz. Ko'rgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Videoyimiz sal uzunroq bo'ldi. O'zi qiziq bo'lgan odam ko'radi oxirgacha, hamma ham ko'rmasa kerak. Video yoqqan bo'lsa bitta fikringizni bildirib, ozgina kamchiliklar bo'lsa kommentariyaga yozib qoldirarsizlar. Keyingi safar kamchiliklarni kamaytirib, chiroyliroq olishga harakat qilamiz. Kuzatib turganingiz uchun kattakon rahmat. Sunning boksdan yuralashmaydi.